Xo'p, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, akalar sizlarni o'g'il Muhammad Ali hamda Ali Us kanalini admin akalar va do'stlar, ukalar bugun xizmatingizda. Xo'p, akalar va do'stlar, bugun mashina bozoridan keldim. Akalar, xabaringizlar bor. Mashina bozorlaridan zo'r qilib akalar videolarda namoyish etib beryapman. E'tiborlarga hurmatli obunachilar, bugun sizlarga akalar Andijon mashina bozoridan syomka qilganman. Akalar, ya'ni Damas qatoridan syomka qilganman. Bilasizlar akalar, syomkani men xuddi kinoga o'xshatib akalar syomkani kadrni uzmasdan, akalar to'xtatmasdan olib ketaveraman akalar, umuman pauza qilmasdan olaman. Akalar, bilasizlar, doim syomka qilib yurganimda ko'pchilik sotuvchilarimiz, dehqon akalarimiz, shu o'zimiz akalar jaylari, sodda odamlar ko'pchiligi aytadi, "Uka, kamerani ol, videoga olma uka mashinamni" deb ko'plar aytadilar akalar. Lekin syomka tugatganimdan keyin ko'p obunachilar, ko'p nimalar bozordagi sotuvchilar oldimizga kelib, "Uka, mashinam syomka qilib qo'ying endi, boya kameringiz yonig'ligida aytmagandim. Uka, endi syomka qilib qo'ying" deb ko'pchiligi aytadilar. Shuning uchun videolarimni, ya'ni akalar qisqa-qisqa kichkin-kichkin videochalar bor ushbu videomizda. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga faqatgina Damaslar videosi bo'lmaydi akalar. Videolarimizni ora-orasida akalar Nexia bor, Lacetti bor, hamda bir nechta inomarka avtomashinalari demaklar videolari chiqadi. Xudo xolasa akalar, hammasi yaxshi narxda bo'lgan, plyuslar uchun nasiyaga variantga ham savdosi qilib beriladigan mashinalar demaklar videolardan joylab qo'yganman videomiz o'rtasiga. Xo'p aka, hozir endi videolarni boshlab yuboryapman. Damas, Nexia, Lacetti, Gentrain bo'lishi kerak. Xudo xolasa cho'ntakbop arzonlardagilar syomka qilib qo'yganman. Akalar, boshlab yuboryapman videoda. Videoga like bosib qo'yasizlar degan umiddaman, hamda kanalga obuna bo'lib qo'yinglar hurmatli obunachilar. 150 mingta xudo xolasa bo'lishimizga bor yo'g'i ozmuncha yetishmaydilar. Albatta sizlardan poddeshka so'rab qolaman. Sizlardan poddeshka ukalardan zo'r qilib meni qilib berish. Andijon mashina bozoridan hamda qolgan kichkina videolarimiz akalar Farg'ona, Qo'qon, Namangan hamda Toshkent, Sergeli mashina bozorlarida akalar kichkinagina videochalarimiz bor. Albatta videoni ko'rib, yoqsa videodan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Akalar, boshlab yubordik. Xizmatlarda Muhammad Ali ukalar, Ali Us kanali. Sof savdo internet magazinidamiz. Semir qilish uchun Jenshin mahsuloti, Samyunvan va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkazish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan, mikroavtobuslarni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4 M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsizlar bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferik motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar. Zo'r bozor kanalidan oldim desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Akalar, Damaslar qatoridan davom etyapman. Akamizda bor ekan. Nasiyaga ham berasizmi? Nasiyaga ham berasiz. Akalar, 23 bor ekan. Yana bittasi yili nechchi? 22'miz bor, 19'miz bor, 15'miz bor. Akalar, qayli, akamizda 4-5 ta mashinasi bor ekan. 23'dan ozib qo'yibman. Telefon qilsalar, qolgan mashina haqida ham ma'lumotini berishadi. Aytib o'tyaptiki, mashinalar tozdagi kelaskalari. Toza mashina ekan. Naqd pulga arzon qilib beramiz deyshab, nasiyaga ham savdolari bor. Mana polning salonlari, linoning polik, eshiklari, ashivkasining ham chixollari hammasi bor. Probegi qancha? Probegi 9000. 9000 yuribdi, ha? 9000 yurgan bor ekan kelar probeglar. Tayyorlovkalar qilib qo'yishgan. Bu tomonlar yopiq-ku. To'tta balon yangi holatda metallarni sinovga qilib qo'yishgan. Hamda mashinamizni orqa tomondan ko'rinishlari mana. Xo'p, adoy korobkaga javob. Omorada, minada ko'rsatadi, ustasiga 70 ustasiga ko'rsatadi. Gap yo'q. Nech pul deyapsiz naqd puliga? 8500. Akalar, 8500 qo'yishdi, ana shundan kamini qilib berishyapti. Nasiyaga. Nega bemadik? Jichi ustiga beradi. 8000 qo'shganing berasiz. Aka, qani endi obunachilarga maqtab qo'yibman. Akamizda naqd pulga yoki nasiyaga ham savdo qilib beradi deb qo'ydim aka. Kamida tushuntirdi, eng oz puli bor. Qancha qilib berasiz? 4000 puli borga berasiz. Qolgan mashinalar yelyapsizlarga sal ozroqqa chiqsa kerak, ha? Chiqsa bera olaman. Ozroqqa chiqishaveradi. Tushunalik. Xo'p, 23 edi bu, bunisi nechchi? 22. 22 klassikasi? Akalar, 22, bu ham toza mashina. Bunisi nechchi? 19. Narigisi? 15. Akalar, klassikalar toza mashinalardan. Buni narxi nech bilyapsiz aka? 7.5 kam bor. 7.5 kamini qilib berasiz. Narigisini? 6800 kamini qilib berishadi. Oxirgi nechchi aka buni?
5300 kamini qilib berishyapti. Naq pul yana ham arzon, nasiyaga bo'lsa akalar savdo qilib berishadi. Cho'ntagingiz hozir 2 pul bo'lsin ekanda, ha? 2 mingmi? Bularga endi bularni to'g'risi naqa sotish kerakmi oladi? Nasiyaga shikoyatni qilib bera olasiz. Kelasini qilib berasiz. Yaxshi. Nomeringizni aytib qo'yasiz aka bitta qilib. 90210 5222. Gap yo'q. Akalar like bosib, telefon qo'yibsizlar akamizga naq pul arzon, nasiyaga savdosi bor. Bosinglar, biz davom etyapmiz. Aka xolar, ushbu avtomashinamiz 1920 ekan. Egasi aytib o'tyapti, uka, mashinani yurishtirishga javob surochna pul kerak, sotib olishimiz kerak deyshyapti. Probegi qancha edi buni? Aka, 12 razmerda balonlar yangi holatda, probegi 120 ming mashinamiz yurgani bor. Eshiklarimiz polna kadar ashifka qilingan, lilonlari bor, sinam sixolari joy-joyda. Mashinamiz Damas 2 probegi 119 ming, hali 120 ming bo'lmagan probegi. Mana qilib magnitofonlar qo'yib qo'yishgan. Dehqonchilik o'zlari nomlarida aytib o'tyapti, xolasin, generalni davernis beraman deyshyapti, xolasin, mashinaning nomiga afamit qilib olsin. Javobli bo'yxonasiga mashinamizni kelishamiz. Lishmi mashinani sotib pul qilsam bo'ldiga, pul surishdan zarar deyshyapti. Mashinamiz gazlarigacha bor. Mos hadoy motor korobkaga javobmi? Gap yo'q. Mashinamizni aka daji barteriga ko'raveramiz mashinani, plus-minus ham gaplashamiz deyshyapti. Naqd pulga nech pul bu? Naqdga yaqin 6800 dollar naqd pulga kam bor. Nasiyaga beramiz 4000 dollar. 3000 dollar pul borga nasiya qilib berasiz. 1 yilgacha variantga. 6 oygacha. 6 oygacha variantga savdo qilib berishyapti. Nomeringizni ayting. 93 93 445 6631 6631 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Agar videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, hurmatli obunachilar, 30 mingta bo'lishimizga bor yo'g'i 2-3 mingta obunachi qolyapti. Bosinglar. Akalar, srochna dehqon aytyapti, uka, men mashina nomimda dokumentga javob srochna pul kerak. Cho'ntagida 2500 dollar puli bo'lsa bo'ldi, bank orqali mashinani nomiga olib o'tib beraman deyapti, yoki 5000 dollar puli borga akalar o'zaro kelishuv bankda aralashtirmasdan valyutaga savdo qilib berishyapti. Mashinamizni hurmatli obunachilar, 23 yilga 24. Mashinamizni klassikasiga toza holatda to'tta balonlargacha qo'yib qo'yishgan, kalpi-palpi hammasi joy-joyda, tayyorlovkalarni qilib qo'yishgan, lekin shunkasi yo'q. Probegi 3000 yurgan xolos, to'g'rimi akalar? 3000 km bor xolos. Sinam sixollari joy-joyda, ko'rib ko'rasizlar, yilganasi akkuratli toza mashina. Eshiklar polni ashibdi, yangi qo'yib qo'yishgan, chixollari yaxshi. Agar zavodskoy polni ko'rinishlari, bitta manaqa magnitofonni zo'rni qo'yib qo'yishgan. Probeglar gap tusmoqda, agar 3000 yurgani bor. Xo'p, uka, naqd pulga ham pul ishtalar uchun arzon narxga qilib beraman deyapti. Qancha qilib berasiz naqd pulga? 8400 ga beraman. 8400 dollar egalar mashinani naqd pulga qilib berishadi. Gazigacha bor-a? Akalar, gazgacha usoratga qilib qo'yishgan, to'tta balon yangi, yurishtirish hurmatli obunachilar, to'choq holatda. Dokumentlarga javob. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Signiyasi bormi uyda? Uyda signiyasi olib berishadi. 93li. 445 6631 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akalar, videomiz 1000 like qilsa sizlarga 2500 pul borga Damaslarni 24-chi yil ishlab chiqarganlarini chiqarib beraman. Agar bosinglar like. Akalar, bunisi ham 21-chi yil ishlab chiqarilgan, 48 ming probegi bor ekan, toza mashina, uga klassikasiga javob berishyapti. To'tta balon yangi holatda, gaz urishiga qilib qo'yishgan, probegilari o'zini radnoy qilsa, naqd pulga arzonroq qilib beramiz deyishyapti. Hozir salonlarni ko'rsatib o'taman. Hamda magnitofonlari ham joy-joyda. Mana salonlari. Probegi akalar gap spot bilan 48 ming mashinamizni yurgani bor ekan. Orqa tomonlardan ko'rinishlari, metanga ham, gazga ham yurishadi. Xo'p, narxi nech pul deyapsiz aka buni? 7500 dollar qo'yishdi, ana shundan kamini qilib berishadi. Telegram, WhatsApp bor, telefon qilishingizni nomeringizni aytib qo'ying. 90li. 785 7110 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Agar bosinglar, sizlardan like, bizdan eng arzon mashinalar ana sizlarga mashina bozoridan arzonlarida. Egalaridan hurmatli obunachilar, 2013 yil ishlab chiqarilgan mashinamiz klassikasini aytib o'tyapti, uka, toza mashina klassikasiga javob deyishyapti. Toshkent motor, yana aka katta motor hisoblanadi bular. Naqd puliga arzon, nasiyaga ham savdosi bor deyishyapti. Endi aka birinchi paytda prostoysdan bo'lyapti, abistormizlari yo'q, konditsioner sunovga qilinmagan aka Toshkent motor, delgor akkumulyatorlari ham yangi holatda. Probegi qancha edi? 113 ming mashinamizda probegi bor. To'rtta balon bir holat, yangi holatda diska balon, tayyorlovkalari bor, shunga qilinmagan. Salonlar akalar, endi o'ziga yarasha, yiliga yarasha akkurat chista holatda, linoleum poli ichidagi sixollari joy-joyda. Hamma yoki zavodskoy holatda, hech qanaqangi qo'shimcha qurilma yo'q. Prostoygalar mana anglarimiz ruchkani holatda ko'tarilib tushiriladi. Xo'p, aytib o'tyapti, uka, pul olsizlarga 2000 pul borga bank orqali savdo qilib beramiz deyishyapti. Naqd pulga nech pul deyapsiz? Naqd puliga 5-5.5 mingdan. Naqd puliga 5500 dollardan kamini qilib berishyapti. Zapaska balonlari bor, diskasi bilan birgalikda pollari ham yaxshi holatda, 65 talik 2 metrdan gaz baloni bor. Akalar, 5.5 ming kamini qilib berishyapti yoki pul o'zlariga 2 ming pul borga bank orqali nasiyaga savdo qilib berishyapti. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93li. 441 6915 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akalar, like bosib, qandoshlarga jo'natib qo'yinglar. Bosinglar.
Akalar, mashina bozordan srochna 2017, akalar, bunisi 2018, egasi aytib o'tyapti, uka, mashina bozorida qolganlarga nisbatan arzon pulga berib yuboraman, pul olsak, narsaga ham savdo qilib beraman, deyishyapti. Agar 2017 da boshlasak, to'zdi mashina MX bu, Pollux'im bu. MX'de Pollux bo'lyapti, hurmatli obunachilar, mana sizlarga Pollux salonlari, Lenovo'ning Pollux hamma yo'g'i joy-joyda. Rasxot yo'q mashina? Yo'q. Probegi qancha buni? Probegi 98 ming mashinamiz yurgani bor. Bir qo'l mashina narxi uyda mini yurilgan mashina. Narxi 5400 dan oshdi. 5400 olib kamini qilib berishyapti. Narsiyaga savdosi bor. Gen ham nom yo'kis berisham, akalar savdosi bor. Kelishaveramiz. Bunisi 2018. 2018. Bitta kilosta klassikasi bor akalar. MX emas, bunisi best bo'lyapti. Lyuksidan, lekin konditsioner yo'q. Best konditsioner. Chixol pixolari yo'q, afsuski mashinamiz poliklari bor, lonim qilinmagan. Probegi qancha? Probegi 133 ming yurgani bor ekan. Tayyorlovkalari joy-joyida. Yurishtirishga javob, rasxodlari yo'q. Nechmi buning narxi? Narxi 5600 dollar kamini qilib berishyapti. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93-lik. 93-lik. Bitta telefon nomeri. 93-lik. 441. 6915. 6915 lik raqamlariga telefon qilinglar. Narsaga savdosi bormi? Narsaga yo'q, kredit qilib beraman. Avtokredit orqali, bank orqali mashina nomeriga berishadi. Yoki 1500 yoki 2000 pul borga narsaga qilib berishadi. Bosinglar, like bosib qandoshlarga jo'natib qo'yinglar. Akalar, 21-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 oppoq svetda mashina bozorida egasi aytib o'tyapti, uka, qolgan sotuvchilarga nisbatan eng arzonini qilib beraman, mashinani klassikasi to'zda klassika, bijoda ham klassikasi, agar klassikasidan chiqib bo'lsa, minusiga beraman, uka deyishyapti. Yurishtirishlarga javob agar mashinamiz 21-yilda ishlab chiqarilgan, chixollari yo'q ekan, polik bor, Lenovo'ning qilishmagan, ichaklarida ham chiroylisini qo'yib qo'yishgan, probegi 112 ming mashinamizni yurgan probegilari bor. To'pda buni yangi holatda metan gazlamasini qo'yib qo'yishgan, uka metanga ham, propanga ham, toychoqda kishini ham yurishaveradi deyishyapti. Pollar yangi holatda yiliga yarasha shunga qo'yishgan, salonlari akkuratni. Xullas agar hali mashinamiz liniyaga chiqib kirani hali boshlagani yo'q. O'sha kira qilib sotqani qilib cho'day odam sizib borishi mumkin. Akalar, naqd pulga aytib o'tishyapti, uka faqat naqd pulga beramiz, narsaga savdo yo'q. 7100 dollarga shtiriga bo'lsin, naqd pulga beraveramiz deyishyapti. Narsaga savdo yo'q. Nomeringizni aytib qo'yaki, qani? Nechchilik? 88. 88lik. 957 0710 0710 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Agar videoga like bosgan bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Arzonlari biz kanalda. Bosinglar. Instagram sizlarga Inamarka mashinani pul topar tochoqda ko'rsatib qo'ymoqchiman jigarlar. 92-yilda ishlab chiqarilgan ekan mashinamizning markasi kelib Ford aka. Yoki Ford Mustang deb qo'yamiz. Agar mashinamiz motorlari Sons motor, Nex 2 motorini qo'yib qo'yishgan. Ana agar polni ko'rib qo'ylasa yurishtirishga javob deyishyapti. Mashinamiz agar butkali hisoblanadi. To'rtta vagonlari yangi holatda. Mana agar butkali, lekin bu xaladenlik emas agar prostoy butka. Aytib o'tyapti, uka buni xaladenlik qilsa ham bo'ladi. Tanishlar bor, telefon qilsa xaladenlik ham qilib beramiz deyishyapti. Bemalol. Aka, qancha yuk ko'taradi bu mashina aka? 1 tonnagacha. Akalar, 1 tonnagacha mashinamiz innamasdan yuk olaveradi. Orqasiga 80 talik temir metan gaz balon qo'yib qo'yishgan. Pulnagalar bo'tlari chist akkuratni holatda. Uka men bo'lka tashiman, uka men tovuq tashiman degan soqqani qilaman degan akalarga videolar tashlab qo'yasizlar. Yurishtirishga javob, rasxodlari yo'q. Necha pul narxi aka? 3000 dollar variant kamini qilib berasiz. 3000 dan. 3000 dollar kamini qilib berishadi akalar. Mashinani 3000 dan akalar kam pulga qilib berishadi. Olasizlar, 1 yilda bemalol akalar sovg'a qilib, tirichilik qilib mashinani pulini chiqarib olasizlar. Variantga qancha pul berasiz eng kamida? 1.5 ming. 1.5 ming akalar nasiyaga o'zaro kelishib variantga savdo qilib olishyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 li. 211. 57 raqamlariga 24 soat mobaynida telefon olasizlar. Akalar, bosinglar. O'zlari nomida dehqonning mashinasi. Gaza-gaz akalar sovg'a topish payti keldi. Bosinglar. Hop, hurmatli Instagram, sizlarga 400 dollar pul bor ekanlar. Mashina bozordan Matiz ko'rsatib beraman. Hurmatli aka-xolalar, mashinamizni pult-mult hamma yo'q nusonovka qilib qo'yishgan. Atiga hurmatli jigarlar, 400 dollar berasizlar, boshlanish to'lovini qilib berishadi ekanlar sizlarga. Qolgan qismini bank orqali narsaga savdo qilib berishadi. To'rtta bo'lon yangi qoldi, tayyorlovkalari bor ekan mashinamizni, salon qismlari, MX akalar bu g'irt prostoysi bo'lyapti. Kalonka, magnetofon hamma yo'q joy-joyda. Probegi 308 ming yurgani bor. Polik Lenovo'ning chixollari bor, spaklarlar qo'yib qo'yishgan, magnetofonlari jiqlaridan joy-joyda so'yin maytaga qo'yib qo'yishgan. Uka rasxodlar yo'q deyishyapti. Cho'ldagida atiga 400 dollar puli bo'lsa bo'ldi. Bank orqali 1 yilgacha, 1.5 yilgacha, 1.5 yilgacha savdo qilib beramiz deyishyapti. Mashinamiz umumiy klassikasi u yer bu yerda bor. Motorlar yurishtirishlar agar toychoq. Bosing, bosing, ishlayapti ana agar. Voy! Akalar, 400 puli bo'larga mendagina mashina bozordan mashina topib beryapmiz. Xo'p, nomer aytib qo'ying. 93. 93.
4013 raqamlariga telefon qilinglar akalar. Bu paytda 24 soat mobilda aloqadamiz. Bosinglar. Agar videoga like bosib qo'yinglar, qanday shunaqa jo'natib qo'yasizlar, kanalga obuna qo'yinglar. 300 puli bor, 200 puli borga Aliyus kanalda eng zo'r toza matchlarni chiqarib turamiz. Bosinglar. Akalar, bir qator mashinaga mehr berilgan ko'rib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Naf puli kelishamiz aka, nasiyaga savdosi yo'q, aytib o'tyapti uka, kamida mashinani bezatishga 2000-3000 dollar atrofida pul ketdi deyshyapti. Balonlarimiz aka, diska balon, cho'tkilarni qo'yib qo'yishgan. Mana ko'rib ko'rasizlar, injektor motorlari gazlarga cho'sonovga qilib qo'yishgan. Mashinamiz aka 2011-yil ishlab chiqarilgan, Jiguli 07. Salonlar aka, voho, buni aka ko'rib Malibu bu nima bu deysizlar aka? Magnetofon qo'yilgan Pioneer barlari bor, monitorlar qo'yib qo'yishgan, tayyor Linolin poyklari bor, sinamizga kojini aka chiqullarni qilib qo'yishgan. Tomlar agar polni Alicantaro hurmatli obunachilar. Kommentga yozib qo'yinglar, 2000 pul ketdi desam ishonyapsizlarmi yoki boshqacha fikrdamisizlar? Albatta sizlarni fikrlaringiz kutib qolaman. Mana polni ko'rib qo'yasizlar, mashinamizni polni asistib qo'yishgan. Mana aqlaklar sambufer, zapaska bo'lgan diska, metr 1-dan shaffof yangi qo'yib qo'yishgan. Xullas agar mashina olib minishga tayyor. Mana sizlarga mehr berilganini ko'rsatib qo'ydim. Narx pulga nechta bu ship? 6000 6300 dollar agar naqd qo'yishdi, kami bor. Qanchaga bermaysiz agar realni oluvchiga sirmasa? Naqd puliga. Bugun birinchi bozori endi. Birinchi bozori, so'ragani yo'q. Rostmana. Akalar hozircha rostmana oluvchi bo'lmapti. Ana shu oluvchi sizib bo'lishingiz mumkin. Telefon nomerlari 91lik 609 85 69 sifr raqamlariga telefon qilasiz. Akalar sog' bo'lasizlar. Like bosib qo'ying, kanalga obuna qo'ying. Esdan chiqmasin. Oxiri bidir-bidir o'p ketdi. Sog' bo'linglar. 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan, signalga akalar Cobalt signal qo'yib qo'yishgan, mashinamizni kraskasi polni asist qilib qo'yishgan, ya'ni krasib qo'yishgan. Mana sizlarga ko'rib qo'yasizlar. Sirochda sotiladi, hurmatli obunachilar, arzonga narxga qilib beramiz deyshyapti. Barlar qo'yib qo'yishgan, o'sha gap Cobalt signal, eshiklarimiz ashivka, nol narx qo'yishgan. Endi akalar bularda probegi yo'q. Dehqondan dokumentlarga javob deyshyapti o'zlari nomlarida. Bemalol akalar olib minib yurasizlar. Ishonchli mashinalardan biri. 2007-yilda ishlab chiqarilgan mashinamizni turar joyi Andijon shahrida turibdi akalar. Sirochda. Narx pulga berasizmi yo faqat nasiyasi ham bormi? Akalar, nasiyaga ham savdosi bor, xolos deb naqd pulga ham kelisha beramiz. Necha pul deyapsiz uni shtiriga aka? 3500 kamini qilib berasiz. Nasiyachi. Nasiyaga kelisha. Nasiyaga ham savdosi bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 425 90 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Mashinamizga monitorlar qo'yib qo'yishgan. Akalar, 1500 pul borga nasiyaga savdo qilib berishyapti. Hurmatli obunachilar, likeni bosib qo'yinglar. Sizlarga arzonlardan chiqarib turamiz. Bosinglar. Mashinaning yili akalar 2008, toza dehqondan so'mga qilib qo'yibman. Uka, naqd pulga bo'lsa, srochno bizga pul kerak, sotib olamiz, arzonga naqa beramiz deyshyapti. Motor-xadova korrupkasiga javob bergan, kraskasi qayerda edi aka buni? Oldida-da. Oldida mashinamizning kraskasi bor. Xo'p, rasodlari yo'q-a? Yo'q. Rasodlari yo'q. Balonlari holati yaxshi holatda. Dokumentlarga javob bergan, xolasini nomini o'tkazib beramiz, xolasini genam berasizlarmi? Genam beramiz. Sinan shixollari bor, linoning bo'g'lari joy-joyida. Mana ol tomonda ko'rinishi. Probegi bormi yo'q buni? 490 ming mashinamizda probegi bor ekan akalar. Mana sizlarga toza dehqondan rasod yo'qidan akalar Nexia birdi, syomka qilib qo'yibman. Shtiriga necha pul deymiz buni? 3200 ozgina o'tiradi. Naqd pulga 3200 dollar kamini qilib berishyapti. Sotmaganingiz qancha bo'ldi? 2500 ga qadar sotishmayapti, qo'shganiga berishadi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 77. 77lik. 737. 57 51 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Akalar like bosib qo'yinglar. Sizlarga dehqonlardan yaxshilarni ko'rsatib turamiz. Obuna bo'linglar, bosinglar. Akaxonlar, 1000 dollar puli borga, hurmatli obunachilar, sizlarga Nexia 2 ni ko'rsatyapman akalar. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Akaxonlarim, cho'ntagingizlar, telefonlaringiz 1000 dollar pulga sotinglar akalar. Tagilari tayyor, dastyor, to'choq bo'ladi. Aytib o'tyapti egasi, uka, mashinamiz polni asist qilingan, ya'ni polni kraska qilib qo'yishgan. Ushidir bitta tomoni yechilganmi? Bir tomon ushidir yechilgan. O'zlari nomlarida. Aytib o'tyapti, uka, dehqonman, mashinani yurishtirishga javob, uka, tayyor qilib qo'yganman, ya'ni minishga tayyor. Mashinamiz salonlari, chixollari bor, lonima qilingan, polishlar tashab qo'yishgan. Probegi qancha buni? 534 ming yurgani bor. Aytib o'tyapti, uka, xolasin naqd pulga olsin, xolasin nasiyaga, ya'ni bank orqali O'zbekiston bo'ylab 12 viloyatga atiga cho'ntagida 1000 dollar puli borgan nasiyaga savdo qilib beraman deyshyapti. 100 talik bu? 100 talik termometrdan gaz bo'lgan, zapaska bo'lgan diskasidan birga ikkita pollari ham yiliga yarasha holatda. Endi agar dehqonning mashinasi tayinlamasdan bor chop chiqishga. Aka, naqd pulga nechta deymiz shtiriga buni?
Akalar, naqd pulga 4000 dollar kamanaqa berishyapti, albatta. Telefon qilsalaringlar undan ham kamanaqa berishadi. Ana shu gap, 1000 puli bor akalar, bank orqali nomlarga mashinani o'tkazib berishadi. Akalar, gidravlik rol panoramkalar yaxshi holatda, mana qaramlarni ham qo'yib qo'yishgan. 100 talik termometan gazi bor. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. 425. 90 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Akalar, like bosib qo'yinglar, agar videomiz 2000 like qilsa, sizlarga 500 pul borga Nexia'dan ko'rsataman. Bosinglar. Akalar, Spark'ni yil yangisidan 2020 yil ishlab chiqarilgan akalar, e'tiborlarga namoyish etib qo'yibman akalar. 20 yil kraskasi toza ekan. Narxini ham aytib o'tyapti-ku, arzon qilib beraman naqd pulga yoki nasiyaga ham savdosi bor deyshap. Akalar, Prodec 136 ming yurgani bor ekan. Balon holatlari yaxshi. Mashinamiz Andijon shahrini mashinasi bo'lyapti. Xo'p, signa chixollari bor, Renault'ning polklari joy-joyda, salon qismlari akalar akkurat nechistik holatda. 5000 dollar puli borga akalar, mashinamiz 6 oygacha nasiyaga savdosi bor. Yo'q akalar, cho'ntagida kamida 1500 puli borga bank orqali akalar nomlarga mashinani olib o'tib berishadi. Naqd pulga 8200 dollar naqd pulga kamini qilib berishadi. Mashinamiz plus metan gazi ham bor, 2020 Toshkent motor akalar, ABS-tonus, konditsioner, hamma yo'g'i joy-joyda ish holatda. Xo'p, endi telefon nomerlarini aytib o'tamiz. Ular menga arzon narxda qilib berishadi. 93lik 691 1009 sifr raqamlariga telefon qilib oladi. Akalar, like'larni bosib qo'ying. Arzonlar Aliyus kanalda, kanalga obuna. Lasetti'dagilar injirdan chiqib qopdi ukan. Next 2 ni puliga berib olaman deyishyapti akalar. 2010-yilda ishlab chiqarilgan akalar, birinchi paysa Eurosdan. Uki kraskasi mashina toza deyishyapti. Yurish-yurish akalar to'choq, vashiy rasod yo'q ekan. Balonlarni o'zlari akalar yaxshigina pul turadi. Holatlari yangi, yaxshi holatda. Tayyorlovkalari bor. Xo'p, polni mashinamizga shunga ham qo'yishgan. Mana polni salonlarini ko'rib ko'rasizlar. Polk linoningacha qilib qo'yishgan polklari bor. Sinamsi qo'llari hammasi joy-joyida. Probega qancha edi? 259 akalar, mashinamizni o'zini halol probegi bor. Lubov ustasi yopib kelsin-ku, ko'rsatib-o'rsin, mashinaning probegi ham haloli, rasxoti ham yo'q, gapga javob deyishyapti. Akalar, mashinamizga metan ustanovka qilingan-a? Metani bor. Propan akalar, propan ustanovka qilib qo'yishgan. Qisqa kunda akalar uyga erta kelaverasizlar. Narxi necha pul? Akalar, narxiga kelsak, 7000 ni sal tepirog'ida narxini kelishamiz uka, albatta naqd pul borga arzonroq qilib beramiz deyishyapti. Nasiyaga? Telefon qilsa kelar, telefon qilsa narsaga savdoni qilib berishadi. Xo'p, nomeringizni aytib qo'ying. 99. 97 77 37 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. 90lik. 527 77 76 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Agar like bosib, bangillar tashlasangiz, sizlarga tozalardan dehqonona sumkasini qilib beraman. Bosinglar. Lasetti ishqibozlar uchun hurmatli akaxonlarim, rasxoti yo'qdan, dehqondan yurishtirishga javob beradigandan, akalar, chotki stansiyaga qilib qo'yibman, balonlar akalar, diskalar qo'yib qo'yishgan, holatlari yaxshi holatda. Yil 2013-yil ishlab chiqarilgan tayyorlovkalari bor, eshiklarimizda shumkalari yo'q. Probegi qancha edi buni? 140 ming mashinamiz probegilari bor, pol linolinlari joy-joyda, sinamiz chixollari bor, salonlar akalar o'zlariga yarasha akkurat, chiroyli holatda. Magnitofonlari akalar, zavodskiy hammasi. Yaxshi akalar, mashina Andijon shahrining mashinasi, aytib o'tyapti aka, faqat naqd pulga beramiz. Puli naqd bo'lsa, aytilayotgan naqdini ham arzonroqqa tushib beramiz deyishyapti aka. Xo'p, akalar, 3 ta joyda mashinamizda kraskasi bor, aytib o'tib ketyapman. Mana ko'rib ko'rasizlar, necha puli naqd pulga? Agar 7900 dollar qo'yishdi, ana shundan kamini qilib berishadi. Xo'p, telefon nomeringiz. 94lik 098 11 00 00 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Akalar, like'larni bosib tashlanglar, Lasetti'larni eng zo'rlari Aliyus kanalida. Akalar, iPhone 15 tupuliga sizlarga Nexia ko'rsatib qo'yaman, hurmatli obunachilar. Faqat naqd pulga nasiyaga savdosi yo'q akalar, mashina bozorida eng arzon Nexia 2 bo'lyapti. Akamonlar, 2500 dollar undan bir tin ham kami yo'q ekan mashinamizni. Yil 2008-yilda ishlab chiqarilgan 98 bir volt motor, gidravlik holat yaxshi holatda, mashinamizda radnoy sveti, bardovga akalar qizil svetda bo'lgan. Ustiga akalar pul topadigan svet, sef qo'yishgan akalar sap-sariq svetda. Royal taksi akalar ovolim mashinani kirani bosaverasizlar. Mashinamiz salonlar akalarning yiliga yarasha g'ib-g'asoy mashina akalar, bo'yoqlarining rushnoy poliklari bor, linolinlari bor, sinamiz sixollariga joy-joyda qilib qo'yishgan. Probegi qancha yukidagilarga akalar, mashinamiz probegi 500 ming atrofida yurgan. Bunga ham ruxsat bor, akalar, bunga ham ruxsat bor, buni sariq svetdagi unisiga ham ruxsat bor. Mashinamizni pol akalar, mashinamiz mana hadavoy mashina olasizlar, minasizlar akalar, soqqani qilasizlar. 2500 dollar naqd pulga, undan kami yo'q, zapaska bilan diskalar joy-joyida, 100 talik termometan gazi ham bor, nasiyaga savdosi yo'q akalar. Xo'p, nomeringizni aytib qo'ying aka. 77lik 777 1758 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Agar 24 soat mobaylda telefonlarimiz aloqada, bemalol uyalmasdan, qo'rqmasdan telefon qilaverasizlar. 2500 dollar akalar iPhone puliga bo'ladi.
Срочно, акалар, иномарка минаман деген иномарканы шықбозларға бұл видеомызды тұрсылар, ташап бөресіл, акалар. Мерс 208 кузы, құрматлы обынашылар, 2003 жылы ішіліп шықалыған автомашинамыз. Полный, акалар, краска қылынген машина. Yürüştürüşke yükke oşşi moşan rasgot yok deyişi yaptı. Diske balon, motor, patot, hemen yok ece olup agen. Agar moşinamız kabralet, hop, panina salonlarını prokotor körüp yazdılar. Polnik ornışları avtomat karopka gelir. Linonim, polik, hemen yok çotki xolatdı. Yükke olup zakiske çıkayman, sokkana kılayman digi akeller gelme akeller moşinamızı. Daşı prapanları geçi üstünün kakı boyuşken, vısıtları geçi bor. 65 tali prapanı bor. Şuna kıyda? Hop, 65 tali prapanı bor. Nat pulga kelar moshinamizni bo'lishi, tochka finishi 12500 dollar ekan. Undan uka umuman kam yo'q deyishi yapti. Pul o'zlar uchun nasiyaga savdo qilib beraman uka. Cho'ntagida 7000 puli borganmidi bu? 7000 dollar puli borgan nasiyaga savdo qilib berishar ekan 6 oygacha. Akalar, like bosib qo'yinglar, inomarka moshlar videolarini cho'tkalarini chiqaraman. Hozir telefon nomerini olamiz. Nomeringizni aytib qo'yinglar aka. Xo'p, nomerlari 91lik 690 93 47 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Agar videomiz 1000 ta like qilsa, sizlarga 3000 pul borgan Mersni chotkasini ko'rsataman. Like. Akalar, xalq to'plandi o'sha moshna bozorga akaxonlarim, Damas 3 keldi o'sha akalar. Hamma o'rab olgan, hayron, qanaqa moshna bu deb. Hurmatli obunachilar, 22-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz akalar, firmasi nomi Shinra avtomashinasi. Nechi kishilik bu? 11 kishi. 11 kishi akalar, o'z ichiga oladi 11 kishini. Probegi qancha buni? 16,500 kg probegi bor ekan, hamma yo'g'i joy-joyda zavodsiz ko'l. Yo'lni qilib qo'yishgan ekan, ana salonlari, ABS tormoz, kondisioner hamma yo'g'i bor. Xo'p, hozir akalar mashinamiz faqat D probeg D kategoriya proba bilan minsiyalar bo'lar ekan. Agar nechta o'rindiqni olib qo'ysa, B bilan yursa bo'ladi? 8 kishilik. Akalar, 8 kishilik qilib olsanglar ichidagi o'rindiqlarni olib, B proba bilan yursanglar ham bo'lar ekan. Akalar, yurish-turishiga javob ekan, mashinamiz toza dehqondan tayyor mashina. Olish kerak, liniyaga chiqib soqqani bosish kerak aka. Qarang. Bankda qarzi bor mashinani. 6300-6400 bank. Akalar, bankda tayyor qarzi bor mashinamizni 6300 dollar yoki 6400 dollar. Agar bankni uzib olishga kelsak, qanchaga berasiz? 12800 dollarga. Agar bo'lishi 12800 dollar ekan, agar bankdagi qarzini uzib olsanglar. Yo'q aka, naqd pulga olaman, bankdagi qarzini uzib beringlar desizlar, akalar u tomonga ham kelishaveramiz aka. Dahshat. Hop. Biz yop bersak 12800 bankini o'zimiz yop bersak naqd pulga. Aha. Naqd pulga. Agar bankini nima qiladigan bo'lsa kelishamiz. 6300 va 6400 banki bor. Xuddi shunaqa ma'lumotni hozir men ham aytib o'tdim. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 775. 1313. 1313 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akalar, like bosib qo'yinglar, sizlarga chopkilarni oshdim. Akaxonlar, srochno dehqondan sotilyapti akalar, Lacetti avtomashinasi 2010 yilda ishlab chiqarilgan ekan, garantiya beryapti ukam, moshina rasxotiga javob, kraskalari ham 100% toza. Akalar, motorlari 1.8 motor akalar, xo'p, to'rtta bo'lim holati bir xil, yangi holatda tayyorlovkalar qilib qo'yishgan, tepada luklariga chekalar zavodchiga. Mashinamiz avtomat korobka. Ana salonlari, signetchi xollari bor. Probegi qancha buni? 201000. Mashinamiz probegi bor, poliklari bor, linoleum qilingan, chexol, pigol hammasi joy-joyida. Mashinamiz avtomat korobka. Yurish turishi shkalovka deyishyapti. Mana 100 dollar rolni o'ziga yetib qo'yibdi-ku, bitta barmoqda rolni boshqaraveradi. 100 dollar ketdi shu rolni qilib qo'yishgan deyapti. Yaxshi edi. Innovatsiya qilib qo'yasiz. Ana salonlari akkuratni yaxshi holatda. Gazi bormi yo'q mashinani? Nechtalik gazi bor? Akalar, 100 talik temir metan gaz vagonlari bor mashinamizda, mana orqa tomondan ko'rinishlari. Gap yo'q. Xo'p, aka, naqd puliga nechta bu? Akalar, birinchi bozor mashinamizni 8000 dollar kamini qilib berishyapti. Albatta, undan akalar o'tib berishadi. Xo'p, bank qilib berasiz? Qancha pul borga chiqarib berasiz? 3600 oxiriga chiqarib beradi. Akalar, 3600 dollar cho'ntagida puli borga, hurmatli obunachilar, buni bank orqali nasiyaga savdo qilib berishyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 93lik. 444. 7090. 7090 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Akalar, mashinamiz dokumentga javob dehqonchilik, libo payt 24 soat mobaynida aloqada. Like bosib qo'ying akalar.